firibgarlik ko'p uchrayotgan jinoyat turlaridan biriga aylangan uning turi va shakllari ham kundan kunga o'zgarib firibgarlar tuzog'iga ilinayotgan fuqarolar soni ham ortib boryapti urganch shahrida o'zgani ishonchiga kiritib katta miqdordagi moddiy boyliklarni o'zlashtirgan shaxsga nisbatan sud tomonidan qonuniy jazo tayinlandi va sud taqdimnomasiga asosan mazkur jinoyat mahalla jamoatchiligi o'rtasida muhokama etildi huquqbuzarliklar profilaktikasini amalga oshiruvchi va unda ishtirok etuvchi organlar hamda sektor rahbarlari ishtirokida jinoyatlarning sabablarini o'rganish ularning sodir etilishiga imkon bergan shart sharoitlarni aniqlash va bartaraf etish masalalarini joyiga chiqqan holda o'rganish tizimi yaratilgan mazkur muhokama yig'ilishida ham viloyat kesimida 4 sektor rahbari va tegishli mas'ullar mahalla ahli ishtirok etdi unda sodir etilgan firibgarlik bilan bog'liq jinoyatning sabablari va bunga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf etish mas'ul tashkilotlar rahbarlari va xodimlar zimma yuklatilgan vazifalarning bajarilishi yuzasidan ko'rilayotgan choralar va ish natijalari tanqidiy muhokama etildi jinoyat kodeksining 168 yuz oltmish moddasida ko'rsatilgan jinoyat sodir qilganlik holati bo'yicha sektor boshlig'i bilan muhokama bo'lib o'tdi mazkur muhokama jarayonida mazkur jinoyat sodir qilishga sabab bo'lgan sharoitlar imkoniyatlar hammasi muhokama qilinib kelgusida bu kabi jinoyatlar sodir qilmaslik bo'yicha tegishli topshiriq ko'rsatmalar berib borildi mazku xorazin mahallasi 2023 ming yilni sariq qudus sifatida yakunlangan bo'lib kelgusida ushbu berilgan topshiriq va ko'rsatmalarni inobatga olgan holda mahallani yashil mahalla sifatida kunlash harakat qilamiz mazkur tizim bugungi kunda o'z samarasini albatta bermoqda buni biz 2022-2023 -20, yillar davomida sodir bo'lgan jinoyatlarning keskin pasayishida ko'rishimiz mumkin bo'ladi albatta fuqarolar bugungi kunda o'z mol mulklariga moddiy qimmatlariga e'tiborliroq bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi ish hujjatlariga ko'ra <laughs> urganch shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro o'zgalar <laughs> mol mulkini aldash va ishonchni suiiste'mol qilish bilan sal kam to'qqiz ming aqsh dollarlik tilla taqinchoqlarini tanishlari orqali <laughs> qimmat narxlarda sotib berishni aytib boshqa fuqaroning ishonchiga kirib taqinchoqlarni firibgarlik yo'li <laughs> bilan qo'lga kiritadi oradan <laughs> biroz o'tgach taqinchoqlarning egasiga kelishilgan pulning arzimagan qismigina qaytariladi pulning qolgan qismi esa o'zlashtirib olinadi mahallamizda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha tedbirle ötkezildi tuttu. Mene bir gün e, şu vilayet sağlık başkarmasının başlığı kelip şu cinayetçilik ne aldığını alış bu içe tedbiri ötkezdi. E, şu bir de hem şu mahalle faalları, ektipleri katlaştı. Bizler şu mahallemizde şu cinayetçilik olmaslığı için şu mahallemiz yeşil kutuda ötüşü için həm məfəalla ikibin qatnaşadı. Şu qanunni tədricallıq kılış şu yaxşılıqı alıb gəlməslikli düşünüb, düşünüb olduq. Şu cinayətçilik naldan alışdıam şu tədricallıq işlərini alıb aparışda həməsi qanunni kılış yerəldiyini düşünüb olduq. Bunu bugungi kunda davrning o'zi jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirishni taqozo etmoqda shundan kelib chiqib fuqarolarga e'tiborli va ogoh bo'lishlari tushuntirilib sodir etilgan jinoyatning sabablari bunga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf etish bo'yicha mas'ullarga tegishli topshiriq va vazifalar berildi